O'zgidrometeorologiya markazi 28-29 fevral kunlariga ob-havo prognozini e'lon qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. O'z viloyatingizda bir kun oldin yoki bir hafta oldin ob-havo ma'lumotlarini bilishni istasangiz, videosiga erinmasdan obuna bo'lib, bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda kuchli yomg'ir va qor yog'ishi kutilmoqda. Ba'zi joylarga tuman tushadi. Harorat kechalari 1-4 darajada sovuq, kunduzi esa 3-6 darajada iliq bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting, o'zingizni asrang.